kun tartibimizda bugun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti va davlat maqsadli jamg'armalar byudjetining 2024-yil yakunlari bo'yicha ijrosi to'g'risidagi hisobotni eshitishimiz kerak. Ruxsatingiz bilan dastlab davlat byudjetining davlat maqsadli jamg'armalarining 24-yil ijrosi yuzasidan ma'lumotlar to'xtalib o'tsam, keyin birinchi oray bo'yicha ham alohida to'xtalib o'tamiz. Amalga oshirilayotgan ishlar yetarli darajada emas. Savolga javobda men qoniqmadim. 2025-yil byudjetni muhokama qilayotgan paytimizda milliy seriallar yaratish masalasini ko'tardik. Bizning taklifimiz bilan Tirik tarix dasturini moliyalashtirishga 40 milliard so'm qo'shimcha pul beriladi. Uni natijadorligini ertaga yil yakuni bilan biz xalqimizga to'g'ri ko'rsata olamizmi? Oilaviy shifokorlik poliklinikalarida filiallari bor, lekin ularda bino o'ziniki emas. Sog'liqni saqlash tizimi o'sha joyda remont qilaman desa, uni balansida emas. Hokimiyatga remont qilib ber desa, hokimiyatda o'zini bilasiz xarajatlari qanaqa. Ular qilib bermaydi, o'zing pul top. 2025-yil davlat byudjetini tasdiqlayotganimizda darsdan tashqari to'garaklar, bepul to'garaklarga mablag' ajratish masalasida. To'g'risini aytsam, biz hali bu bepul bunaqa to'garaklarni natijasini ko'rmadik. Umuman olganda bu yo'nalishda juda ham ko'p kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi shu hisobotlarda aks etilgan. Oliy ta'lim fan innovatsiya vazirligida bugungi kunda darsliklar yetishmaydi. Darslik ishlab chiqarish uchun mablag' ajratilmagan. Nimaga? Vazirlik hozir hatto menimcha davlat ta'lim standartlariga uyg'un bo'lgan darsliklarni chiqarib, to'liq maktablarning hammasida hali darsliklarni ta'minlashda muammolar. Yaqinda biz Navoiy viloyatida tarixiy bir obyekt, muzey Sarmishsoyni ko'rib keldik-da. Shunaqangi u yerda arxeologik boyliklar bor, lekin birorta tadqiqot yo'q. Birorta masalan vazirlikki xarajatlarini ko'rib chiqqanimizda kutubxonalar uchun, ularni rivojlantirish uchun degan narsani ko'rmadik. Kutubxonalarni juda keng qamrovda o'rganib chiqdik-da. Muammolar yetaridan ortiq. Zarbdor 90 kunlik juda katta tashabbus, buni to'la qo'llab-quvvatlaymiz. 3 oy davomida to'garaklarga jalb qilish masalasini vazirlik qanday yechmoqchi? Moliyalashtirishda muammolar bormi? Nimada masala bor? U yerda nimaga bunaqa qarovsiz u yer? Davlat qarzi masalasi doimiy faollarning e'tiborida, saylovchilarimizdan ham tez-tez shu masalada savollar bo'ladi. Ushbu qarzlarni yopish masalasi biz o'sha iqtisodiyotimizga qattiq zarar keltirmagan holda kuchli bir silkinishlarsiz qanday hal qilinish arafasida bu bo'yicha qanday choralar ko'rilyapti? Saylovchilarimizga bitta narsani tushuntirish kerak. Qarz olmaydigan davlat bo'lmaydi, qarz berilmaydigan davlat bo'ladi. Qarz degani davlat qarzga botib qolyapti degani emas. Qarz degani davlatimiz ishonchli, o'sha dunyodagi yig'ilayotgan mablag'lardan foydalanib turishiga ishonadi. Chunki biz intizom bilan vaqtida qaytaramiz va uyimizni qurib olamiz. Asosiy og'ir kasal mablag'ni ko'p talab qiladigan bemorlar reanimatsiya bo'limida turadi. Iqtisodiyot moliya vazirligi hamda Sog'liqni saqlash vazirligidan moliya boshqarmasidan bor ekan. O'sha paytga undan qochish payti keldi menimcha. Reanimatsion ko'ygiga alohida mablag' ajratish kerak. Nima sababdan mana shu mahalla raislari o'zlarining pullarini mana shu 4 yo'nalish bo'yicha ishlatishda muammo bo'lyapti? Bu muammo mahalla uyushmanikimi yoki Moliya vazirligi tomonidan qanaqadir to'siq bo'lyaptimi? Mana marhamat, boshqa savollar yo'q bo'lsa, hurmatli fraksiyadoshlar, demak 2024-yil yakunlari bo'yicha 2025-yilning birinchi choragi bo'yicha byudjet ijrosini yalpi majlis kun tartibiga kiritish bo'yicha munosabat bildiringlar. Rozilar, qarshilar, betaraflar yo'q.